Davlat test markazi tomonidan respublika bo'yicha bilimli abituriyentlarni aniqlash hamda taqdirlash maqsadida tanlov e'lon qilingandi. Tanlov natijalariga ko'ra eng yuqori balni Surxondaryolik yosh egallagan. Ayni paytdagi lavha tanlovning taqdirlash marosimidan tayyorlangan. 2021-yilning 11-18-mart kunlari Davlat test markazi va uning hududiy bo'limlarida diagnostik test sinovlari o'tkazilganda 3-o'rin Qoraqalpog'istonlik, 2-o'rin Jizzaxlik abituriyentga nasib etgan bo'lsa, 272.2 ball bilan Sho'rchi tuman 13-sonli ayrim fanlar chuqur o'rganiladigan maktab-internati o'quvchisi Navroza Xonburi va 1-o'rinni egalladi. Davlat test markazi tomonidan min telefoni hamda o'sha maxsus savollar taqdim qilinadi. Maqsadlarda o'sayotgan biz kabi yoshlarni mana shunday rag'batlantirishda davom etar ekansiz. Biz albatta o'z g'oyalarimiz va chet el tajribalarini O'zbekiston hayotiga tatbiq qilgan holda vatanimizni eng yuksak cho'qqilarga ko'tarishga harakat qilamiz. G'oliblar bilan suhbatda test jarayonlari qanday o'tgan degan savol ham ochiq qolib ketmadi. Kirish imtihoni davomida qanday savollar hozirgi kunda tayyorlanayotgan bo'lsa, o'sha asosda 5ta blok asosida xuddi imtihon shaklida o'tdi. Biz Termizga hududiy bo'limlarga borib imtihon topshirdik va o'shanda olgan ballim 1-o'ringa loyiq deb topildi. Taqdirlash marosimi Davlat test markazi direktor o'rinbosari Sherzod Botirov ishtirokida yoshlar uchrashuviga ulanib ketdi. Joriy yilda ham abituriyentlar 5ta oliy o'quv yurtiga hujjat topshirishlari mumkin bo'ladi. Imtihon topshiradigan manzilni ham ixtiyoriy tanlashi mumkin.